Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Ko'rib turgan sapoylaring, narxlarini ham aniq yozib qo'ydik. Xo'p, terili sapoyimiz 249 mingdan so'm qilib qo'ydik. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Скидка qilib narxlarni ancha tushib qo'ydik. Ko'rishlaring mumkin, качество si yaxshi, kiygani qulay, падёж lari tekis. 45 yoshdan, o'sha 40 yoshdan, hop, 70 yoshgacha kiysa bemalol bo'ladigan sapoyimiz. Narxlarini ancha tushib qo'ydik. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Pastda telefon raqamlarimizni ham yozib qo'yamiz. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida joylashgan. O'zbekiston bo'yicha доставка xizmatlarimiz bor. Undan tashqari o'sha 285 ming so'mga, 95 ming so'mga sotilgan, hop, 350 mingga sotilgan sapoylarimiz qaranglar. Hop, 249 ming so'mdan qilib qo'ydik. Ko'rishlaring mumkin. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Bu sapoyni bemalol xarid qilsalaring bo'ladi. Nimaga desalaring, bu sapoylarni olgandan keyin, hop, 2 yil, 3 yilgacha bemalol xizmatingizni qilaveradi. Misol, hozir olib qo'yib ham juda kech qoldim deb afsuslanishga hojat yo'q. Bemalol olib, keyingi mavsum ham kiysangiz bemalol bo'ladigan sapoylar. Obuna bo'lishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.